Davlat rahbari jinoyat kodeksi va ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirishlar kiritishni nazarda tutuvchi yangi qonunni imzoladi. Unga ko'ra endilikda mamlakatimizda hokimiyat vakiliga yoki fuqaroviy burchini bajarayotgan shaxsga qarshilik uchun jinoiy javobgarlik kuchaytirildi. Bunday harakatlar bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravaridan 100 baravarigacha jarima, 1 yildan 3 yilgacha ozodlikni cheklash, 1 yildan 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda hokimiyat vakilining ichki ishlar va milliy gvardiya xodimlarining qonuniy talablarini bajarmaganlik uchun ham javobgarlik choralari kuchaytirilib, jarima miqdorlari oshirildi.